ketsin bu dunyoning ozorlari. Fash ro'yiga to'lib ketgani bozorlari. Eh, Usmon aka, dalda bermas gohi damda do'st yorlari. Dalda berar shunday shirin go'daklar bor. Ayajon, qanot qoqsang qanotingni qirqadi kim? Sanchiq to'la isming dildan artadi kim? To'yib ketsang, to'yib ketsang shunday go'daklarga termulgin jim. Oro berar shunday shirin go'daklar bor. Ilohim Usmon aka, xonadonlaringizdan yaxshi kun, go'zal to'y tantanalar arimasin. Hozir farzandlaringizni baxt saodatini yozilgan dasturxon ila to'ylarni ko'radigan bo'lsangiz, bir necha yillardan so'ng nabira to'ylarini ham ko'rish jamiki siz orqali bizga ham nasib ro'za aylasin Allohim. Onajon, har shoirni, har hofizni, har bir ijodkorni tilida, dilida otasi uchun, qolaversa onajonisi uchun qaydir jihatdan iliqlik bo'ladi. Otasiz hayot bo'lmaydi. Onasiz ham. Shunga aytishadi, jannat kaliti otalar oyog'i ostida. Jannatimiz peshasi esa onajonlarimiz oyog'i ostida deyishadi. Ilohim otajonlarimizni ham onajonlarimizni umri uzun bo'lsin. Keyingi she'rimiz esa otajonlar uchun, onajonlar uchun.